faziletli olimlardan biri aytib bergan edi. Misrda 55 yoshdagi osmonni yerdan ajrata olmaydigan, uzunlik va kenglikni bilmaydigan o'mi bir inson bor edi. Ya'ni o'ta sodda va juda ham o'mi. Uning o'g'li Qohiradagi Al-Azhar universitetiga o'qishga kirdi. Bir necha yillardan so'ng o'qishni tugallab, o'z joyidagi masjidga imom xatib bo'lib qaytdi. O'g'li masjidda mavize qilganida otasi eshitib o'tirar edi. O'g'lining serqirra mavizalaridan uning qalbi mahzun bo'lib hasratga to'ldi. Axir umri ilmsiz, jaholat va g'aflatda o'tib ketibdi-ku. Oxiri bir qarorga kelib, eshagini minib Qohiraga Al-Azhar sari yo'l oldi. 10 kunda manzilga yetib bordi. Yetib borgach, Al-Azhar qayerda? Deb so'radi. Unga Al-Azhar emas, Al-Azhar bo'ladi. Bu yoqda deya ko'rsatib yuborishdi. U kishi Al-Azharga kirib, u yerda o'qish va yozishni o'rgandi. So'ngra Qur'on o'qib ilm ola boshladi. Juda tirishqoqlik bilan qaysi ilmni o'qsa ham puxtalik bilan oxirigacha o'qir edi. O'qib-o'qib, oxiri Azhar shayxi bo'ldi. Bu yuksak unvon hamma olimlarga ham nasib qilavermaydi. Vafot qilganida esa u zot Azhar shayxi va Misr diniy sohasining yuqori lavozimida edi. Azhar shayxi bosh vazir maqomiga teng bo'ladi. Inson o'z maqsadiga yetishi uchun qilgan qarori, agar chin dildan, qat'iy ishonch ila sodir bo'lsa, shubhasiz amalga oshadi va uni to'xtatguvchi sabablar bo'lmaydi. Shayx Muhammad Rotib Noblusi. Arab tilida sarf ilmi bor. Bu arab tilidagi fe'llarni tuslashni o'rgatadi. Tanishlarimdan biri aytadi. Ko'keldosh madrasasida o'qir edim. Bir sabab bilan bir yilga madrasa yopilib qoldi. Qishloqqa qaytdim. Madrasada sarf o'qishni boshlagan edik. Shu ilmni o'rganaman deb astoydil qasd qildim. Uydagilar ko'p joyga sabzi ekishgan edi. Sabzi o'toq qilish o'tamayda ish. Ko'p vaqt oladi. Uyda o'tirib dars qilish imkonsiz. Dalaga sarf yozilgan daftar, ya'ni u vaqtlarda sarf kitobi juda kamyob bo'lib, daftarga ko'chirib yozib o'qilar edi. Olib borar edim. Egat boshiga daftarni qo'yib, ichidan bir bo'limini o'qib olib, o'sha joyga yetib borguncha takrorlab ishlar edim. 2 oy ichida sarf ilmini o'zlashtirib bo'ldim. Allohga astoydil qasd ila tavakkul qilinsa, barcha ishning yechimi bor. Ko'keldosh madrasasida o'qir edik. Yoshi 60dan oshgan otaxon kelib, Qur'on o'qishni bilmasligi, o'rganmoqchi ekanini aytdi. U har kuni madrasaga kelib o'rganganini o'tkazib olar edi. Yosh kattaroq insonlar ko'pincha injiqroq bo'lib qolishadi. Otaxon injiq, yoshi ulug'ligi bois o'zlashtirishga qiynalar, so'ragan talabasini urushib tashlar edi. 2 yil qatnab oxiri o'rganib oldi. Bir kun talabalarga sovg'a ko'tarib kelib, Allohga shukr, Qur'on o'qishni o'rganib oldim. Injiqliklarimga chidaganlaringiz uchun Alloh sizlardan rozi bo'lsin. Qarib qolsam-da, astoydil bo'lib o'rganib oldim. Alhamdulillah, dedi. Allohdan ixlos va qat'iy ishonch bilan so'ralsa, maqsadga biron to'siq bo'lmaydi. Faqat bu yerdagi nozik joyi shuki, avvalo astoydil ishonib so'rash, so'ngra shunga yarasha qat'iy harakat qilish lozim bo'ladi. Alloh taolo hadis qudsiyda: "Ey odam farzandi, qo'lingni qimirlat, senga rizq berayin" deb aytgan. Kim ko'zlagan maqsadiga yeta olmayotgan bo'lsa, qasdi o'ziga zararli bo'lgani yoki bo'lmasa, chin dildan so'rab harakat qilmayotgani sabablidir.